Blogerlar ham bizani kommentariyaga yozarmikin? Yozadi, yozadi. Yozmasa kibr ekan. По-любому нам солнца не хватало. Ночь покороче, и я с тобой мало. Muhabbat yaprog'in uzganing rostmi? Chechak ochilsin deb. Aymaga. Aymaga. Foydam deymasa ukamasman. Ertaga ko'rishamiz. Nimani ertaga ko'rishamiz? Hech kim bilan ertaga ko'rishamiz. Nimaga? Ana o'rtanchamiz bor, chaqimchi, lag'mon. O'sha borib, sizni pulingizni, adam pullarini, mani pulimni, oyim pullarini, xullas uydagi bor pulni olib, qimorga tikibdi. Qimordan katta so'qqa ko'taraman deb ko'tarolmabdi. Yo'q. Soat. Yo'q. Dadamga nima deyishingni bilasanmi? Bo'ladimi? Reja. Kafe. Hozir keling. Sizga. Man aytgan ishingizga roziman, menga faqat pul kerak. Ertasi yo'q bu yo'llar.